Assalomu alaykum. Bugun оборотный kapital va uni pulga ta'siri haqida gaplashamiz va jadvalini tuzib chiqamiz. Ushbu mavzuni davom ettirishdan oldin bir kichkinagina e'lon kiritmoqchimiz. Videoni yozish jarayonida va uni yakunlagandan keyin montaj jarayonida bir narsaga amin bo'ldikki, informatsiya ko'pligidan videoni uzunligi juda ko'payib ketdi. Shuning uchun uni qismlarga, bloklarga bo'lib, alohida-alohida kichkina videolar qilib chiqarishga qaror qildik. O'ylaymanki, ushbu qaror sizlarga ham manzur keladi degan umiddamiz. Faraz qilaylik, sizda idealni bir biznes bor. Bunda sotib olgan yoki ishlab chiqargan mahsulotingiz to'la-to'kis xaridorga sotiladi. Va skladda hech narsa ushlab turmaysiz. U holda sizni foydangiz logikaga ko'ra kassadagi pulga barobar bo'ladi. Ammo afsus, bu ideal holatda. Hayotda unaqa emas. Sizni biznesingizda ham nasiyaga mol so'raydigan klientlar yetarlicha bo'lsa kerak. Hoyna-hoy pastavchiklar ham bor. Oldindan pulini to'la, keyin mol beramiz degan. I agar bu savdo bo'ladigan bo'lsa, demak, omborda qanchadir zapas ham ushlab turishingiz kerak. Yana bir misol. Aylanma mablag'larining parametrlari faol savdo, ya'ni aktivniy prodaja bilan bog'liq loyihalar uchun. Yana chakana savdo, tashqi savdo va yuqori raqobatdosh bozorga yo'naltirilgan ishlab chiqarish sohasidagi loyihalar uchun juda muhim. Shu bilan birga yirik infrastruktura loyihalari uchun aylanma mablag'lar kamroq ahamiyatga ega. Bunday loyihalar odatda mahalliy monopollar desak ham bo'ladi. Ular bozorga o'z shartlarini qo'yisha oladi. Shuning uchun ular ko'pincha aylanma mablag'larda plusda bo'lishadi. Ammo agar sizning biznesingiz raqobat bozorida ishlayotgan bo'lsa yoki siz monopolist uchun yetkazib beruvchi bo'lsangiz, unda vaziyat aksincha bo'lishi mumkin. Ayniqsa, agar kompaniya iste'mol tovarlari bozorida ishlayotgan bo'lsa. Shuning uchun, agar siz kelajak bozor prognozini bilmasangiz, unda kelajakdagi raqobatchilaringizni aylanma mablag'lariga bo'lgan ehtiyojlari to'g'risidagi hisobotlarni diqqat bilan o'rganib chiqishingiz kerak bo'ladi. Aks holda naqd pul yetishmovchiligi, kassaviy razryv xavfi katta. Masalan, siz isitish tizimlari uchun nasoslarni innovatsion ishlab chiqarishni yaratgansiz. Biz sotishdan yuqori daromadga ham egamiz shu biznesda. Ya'ni foydamiz juda balon. Siz teplab set bilan katta shartnoma imzoladingiz. Uskunalarni ishga solib bo'lgandan keyin faqat 6 oydan keyin sizga to'lanishini xabari kelib turibdi. Shunday qilib, sizning biznesingiz bankrot bo'lishi mumkin bo'lgan juda katta naqd pul yetishmovchiligi mavjudligi aniqlanadi. Shunga o'xshash vaziyat kundalik tovarlarni chakana savdo tarmoqlariga, retailerlarga yetkazib berishda ham yuzaga kelishi mumkin. Bu yerda to'lovlar kechikishi odatiy holat. Va ko'plab bu bozor o'yinchilari tovarlarni narxiga faktoring xarajatlarini oldindan kiritib qo'yishgan bo'ladi. Mana shuni hammasi aylanma kapital, ruschasiga оборотный kapital deyiladi. Оборотный kapital bu biznes egasini o'sha biznesda qotirilgan yoki muzlatilgan desa ham bo'ladigan yuqoridagi aytib o'tgan nasiyaga berish, debitorga, naqdga olish, kreditorga va omborlarda mol zaxira ushlab turishi uchun kerak bo'lgan ma'lum miqdordagi puli. Soddaroq aytganimizda, оборотдагi puli. Umid qilaman, men sizni ushbu ko'rsatkich muhimligiga ishontira oldim. Endi loyihamizga qaytamiz. Biznesimiz maksimum effektivni bo'lishi uchun biz qancha miqdorda оборотда pul ushlab turishimizni bilish biz uchun juda muhim, to'g'rimi? Buning uchun 3 ta asosiy moliyaviy ko'rsatkichlar mavjud. Va bularni biz kuzatib yursak, оборотдагi kapitalni boshqarish bizga ancha yengillashadi. Birinchisi, debitorlik qarzlarni aylanma davri, ya'ni biz nasiyaga necha kunga mol bera olamiz. Ikkinchisi, kreditorlik qarzi aylanma davri. Bu biz
necha kun oldindan tovar uchun pul to'lay olamiz yoki nasiyaga olsak bo'ladi degan savol. Va uchinchisi bu zaxiralarni aylanma davri. Bu necha kungacha omborxonada mahsulotni butunlay sotilib ketguncha ushlab tura olamizligini anglatadigan ko'rsatkich. Hammaga salom. Bugun оборотный капитал to'g'risida gaplashamiz. DDSK e'tiboridan oldin оборотный капиталni aniqlab olishimiz kerak. Bu nima degani? Bu xullas soddaroq qilib aytganda, оборотda qancha pul ushlab turish kerakligiga bilvosa bo'ladi. Buning uchun bizga biladigan, bizga kerakli narsalar bor. Bu aylan, masalan, zaxiralar, ombordagi zaxiralar, debitorli qarz, ya'ni kim bizga qarz, mol olgan nimasi bilan, yana kreditorli qarz, ya'ni kimdan bizga qarzimiz bor. Shularni danlarini aniqlab olganimizdan keyin biz bemalol оборотda qancha pul bo'lishi kerakligini oyma-oy ko'rib tura olamiz. Boshladik. Men yana xuddi shunaqa oldindan yozib tayyorlab qo'ydim bu yozuvlarni vaqt olmaslik uchun. Bizda misol zaxiralar ombordagi zaxiralar hisobini olish uchun bizga aylanma davrini bilishimiz kerak. Ya'ni ki, necha kunda biz butun mahsulotni sotib, keyingisini olishga ulguryapmiz. Shuni bilib turishimiz kerak. Davr boshidagi zaxira, davr oxiriga kelganda zaxiralarning o'zgarishini ham hisobini bilishimiz kerak. Shu danlilar kerak. Davr oxiridagi zaxira nimaga teng bo'ladi? U barobar bo'ladi mahsulotning sebistoyimizga. Tan narxi ya'ni ko'paytirilgan aylanma davriga buni dollar bilan belgilab qo'yamiz va bularni hammasini 30 kunga bo'lingani. Ya'ni hech qanaqa bizda agar savdo shunda olib sotib olib pulni oladigan bo'lsa, bu bizga 0 ga teng bo'ladi. Lekin zaxiralar omborda 10 kundan turishi boshlansa, demak, davr oxiridagi zaxira qanchaga tengligi ma'lum bo'ladi. Buni yil davomiga ko'paytiramiz. Davr boshidagi zaxira, davr oxiridagi zaxiraga teng deganimiz bu yerga oldingi inventarizatsiya qilganingizdan keyin bundan oldingi shu atchot qurilishdan oldingi sonlarni kiritishingiz kerak bo'ladi. U haqida ham alohida gaplashib chiqamiz. Buni ham yil davomiga ko'paytirib qo'yamiz. Zaxirani o'zgarishini hisobini olib qo'yamiz. Bu degan davr oxiridagi zaxira minus davr boshidagi zaxiraga teng degan. Endi shundan kelib chiqa olamizki, qaysidir payt 0 ga cho'n bo'ladi, qaytadir yetmaydi bizga. Buni keyinroq gaplashamiz. Endi debitorlik qarz to'g'risida gaplashadigan bo'lsak, bu bizga ya'ni ki bizga qancha muddatga qarzni bera olamiz. Shundan hisoblab chiqadigan bo'lsak, buni ham formulasi shu tushunmi? Ko'paytiramiz aylanma davriga, ya'ni qancha muddatligiga, yana 30 kunga bo'lib o'ramiz. Ya'ni misol uchun 20 kunga bizga rasrochkaga bera oladigan bo'lsa, shu tushum holida bo'ladigan bo'lsa degan nimadan kelib chiqiladi bu. Endi yana bu yerda ham davr boshidagi davr oxiriga teng bo'ladi. Yil davomiga ko'paytirib boradigan bo'lsa, bizlarni qo'ymaganimizdagi formula noto'g'ri sanadi. O'zgartirib qo'yamiz. Mana, marhamat. Yana debitorlik qarzi o'zgarishi ham xuddi shunaqa zaxiraga o'xshab, oxiridagidan boshidagini ayirtashimiz. Xuddi shu ko'rinishda endi kreditorlik qarz. Kreditorlik qarz degani bu bu bizga qancha qarz qancha muddatga
olalımızı. Bunun yan formülası sanaladı. Mahsulotni tannarxini ko'paytiramiz. Kreditli qarz davriga. Hozir hamma kreditga ta'siri bor deb dollar znaki bilan belgilab qo'yamiz. Va bo'lamiz yana 30 kunga. Barobar qilamiz. Davr oxiridagi qarzga bo'ladigan bo'lsa, uni ham butun yil davomi ko'paytirib chiqamiz. Kreditorlik qarz o'zgarishi ham davr oxiridan davr boshidagi bo'lgan summani ayirib qo'yamiz. Mana butun formula to'g'ri kelib chiqdi. Misol uchun boshidan oladigan bo'lsak, aylanma davrimiz 10 kun. Davr oxiridagi yinisini qo'yiladi. Bizga nasiyaga berib yuboradigan davrimizni 20 kungacha mahsulot bera olamiz desa va poставщиклардан misol uchun 30 kungacha mahsulotni ola olamiz deydigan bo'lsak, bizda mana marhamat kelib chiqadi. Nima umumiy oy-moy qilingani. Ana endi omborda aylanma kapital qancha kapital bizga kerakligini bilmoqchi bo'ladigan bo'lsak, bu davr oxiridagi zaxiraga debitorlik qarzi qo'shib kreditorlik qarzi ayirib tashlaydigan bo'lsa, marhamat bizga oy davomida оборотimizda qancha pul ushlab turishimiz kerakligini kelib chiqadi. Hozir bularni hammasini ko'rinishiga keltiradigan bo'lsak, misol uchun yanvar oyida bizda оборот 22 million pul bo'lishi kerak. Bu qaysi oy? May oyida bizda оборотda 26 million pul bo'lishi kerak. Eng ko'pi adashmasam shu bo'lib chiqdi. Yo, 29 million pul ham kerak bo'lar ekan. Shuna qilib hisobini chiqarib olsa bo'ladi. Bu nimaga kerakligini keyinroq yana hammasini ani butun jadval tuzib chiqqanimizdan keyin yana ham yaqqolroq ko'rinishni boshlaydi. Bugungi ko'rsatmoqchi, tushuntirmoqchi bo'lgan narsam shu edi. Savollar bo'lsa beringlar. Biz naqd pul hisobini ham xuddi shunday qilib chiqarib olsa bo'ladigan joyiga yaqinlashamiz. Rahmat. Mana оборотный капитал deb nomlanadigan katta bir mavzudagi video darsimizni birinchi blokini tamomladik. Umid qilaman sizlarga manzur keldi bu narsa. Savollar bo'lsa, bironta kommentariyalar bo'ladigan bo'lsa, albatta shu video tagida qoldiringlar, javob izlaymiz, javob topamiz. Albatta, kanalga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz, a'zo bo'lishni unutmanglar. Like bilan proyektimizni qo'llab-quvvatlab turinglar. Internetda foydali kontentni tarqalishiga o'z hissalaringizni qo'shasizlar degan umiddaman. Ya'ni tadbirkor do'stlarga ham ushbu videoni ulashasizlar degan umiddamiz. Salomat bo'linglar.